Qilichlarni shunday Abi qilichingiz qani o'g'lim? Uyda. Uyda qolib ketdi. Layoqatli. Qolib ketdi. Qilich qolib ketdimi? Qolib ketdi. Nima? Mana nima qolib ketdi? Voy dada. Ha uyda mana bunaqalarda xamirlarni yopishimni aytmadingiz. Ha, mittigina somsa keladi. Mana shunaqa qilib yopishimni aytmadingiz. Xamir yoqadingizlar. Yo'q, yo'q, yo'q. Hozir. Hozir. Boyotaga ming salomlar, mehmonlarga xush kalomlar. Qozi bobom zurriyodi, mamajon Qilichlarni shunday Abi qilichingiz qani o'g'lim? Uyda. Uyda qolib ketdi. Layoqatli. Qolib ketdi. Qilich qolib ketdimi? Qolib ketdi. Nima? Mana nima qolib ketdi? Voy dada. Ha uyda mana bunaqalarda xamirlarni yopishimni aytmadingiz. Ha, mittigina somsa keladi. Mana shunaqa qilib yopishimni aytmadingiz. Xamir yoqadingizlar. Yo'q, yo'q, yo'q. Hozir. Hozir. Boyotaga ming salomlar, mehmonlarga xush kalomlar. Qozi bobom zurriyodi, mamajonman elmurodi. Atir hidim ufurar boqing, yumshoqqina kelinga boqing. Mendek kuyov topilarmidi? Qiz baxti ham ochilarmidi? Mendek kuyov topilarmidi? Qiz baxti ham ochilarmidi? Pari sizga yetmoq uchun, sizni baxtli etmoq uchun mato tanlab ipak daho yuzlarimga berdim jilo. To'g'ri ovqat mening jonim, go'zallikdir har bir onim. Manti xonim pishirsam barmoq, moq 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 yalaysiz. Lamon cho'zsam, lamon cho'zsam ipak tak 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 takning ichiga tortaman. Boy qizini ko'rgani keldim. Baxtim shu yerda deb bildim. Nasib qilsa uylanaman. Sizga zo'r kuyov bo'laman. Boy otaga ming salomlar, mehmonlarga xush kalomlar.